Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xudoga shukr, yuribman. Ismingiz nima edi? Akrom. Ishlar bilan charchamayapsizmi dedi? Xudo, nevaralarni boqib yuribman. Nevaralaringiz necha yosh? Endi nevaramni 5tasini ota-onasi yo'q. Ha. Ana o'shalarni boqaman-da. Sog'ib o'tsa. Yosh. Bo'lmasa ishlamayman. Pensiya chiqqaniga 5 yildan oshdi. Uy joyim bor, hamma narsa yetarli. Uyda o'tirsam bo'ladi. Endi ularni anaqa Qalbi ishlash kerak. ishlab bilan boqib katta qilib. Uy sovuladi. Sovuq bo'lsa ham chiqasiz. Ishlayman. Ishlash kerak. Hamma biladi. Necha pul o'zi kuniga topasiz? Har xil 100 ming, 80 ming. Ha, uyingizga nima kerak bo'lsa siz aytavering. Yo'q, men endi anaqa chidamaydi. Bo'pti. Men sizga agar yo'q demasangiz pul beraman-da. Uyga borib dam olasizmi? Ha, ketaman sira. Sirangiz ketasizmi? Ketaman. Qarang. Chopqillab ketaman. Odamlar yeta olmaydi. Mani qissam yo'q. Bu yerda odamlarning ham qissasi bor-da. Shu insonlarni Duo qilib. musofirda yurgan insonlarni ham duo qilib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p. Xo'p bo'ladi. Agar bitta duo qilib qo'ying. Agar Har bir dardu g'amlarga tabib, bir inson bor bo'lmaydi. sizga beradiganim har doim berib ketaman deyman-da. Uzoqda ko'raman, berib ketolmayapman deyish anchadan. Akrom dada, Rozi bo'ling. men roziman, siz ham Qo'lingizni yaqatdi. qo'lim uzoq qoldi. Ozgina uzoq. Sog' bo'linglar. Charchamang Akrom dada. Turguncha turing. Sog' bo'ling. Rahmat.